Yonma-yon Turgan aka, Renzo, tur ishlarni qilish kerak. Kim qiladi ishlarni? Kattaqo'lik qiladimi? Tur, sababi turda olmasanga. bo'ldi men turdim. Nima qilish kerak? Короче, keyinroq ishlaringni qilib olib, короче, огородlarni qilib olganingdan oldimga o'tsang, короче, senga bitta ish bor. Qanaqa ish? O'shada bilib olasan, men ketdim. Qanaqa ish ekan endi hozir ayta olmaysizmi? Yo'q, o'shada bilib olasan, men ketdim, xayr. Okey, mayli ish olib keting. Okey, yopdim. Onasini ham nima mer bunaqa tezlik bilan kelib gaplashyapti men bilan tushunmadim. Obrachilar nodot degan soat necha bo'ldi? Soat ham 9 dan o'tibdi. Yo-mayo. Hammaga salom sizlar bilan Renzojon va meni videomga xush kelibsiz. Obunachilar, bugungi videorolikimizda ham yana shu qishloq hayoti va ajoyib narsalar. Qiziq, mer meni nimaga chaqirmoqchi ekan, obunachilar? Tushunmayapman shunga. Tik. Hammaylar bir gap bo'laverasini emsa, mayli bo'ldi qil. Garang. Yo-mayo, buni qanaqa emotsiyalar bor? What the fuck? No mayli nicho. Tak. Bu emotsiyasiga qaranglar. Yo-mayo, men kuchukman. Yo, what the fuck? What the fuck, bro? What the fuck? Bo'ldi. Mayli, bo'ldi. Ishlarimizni qilishimiz kerak. Tak. Огородda bir ikkita ishlarni qilib bo'lib, yomg'ir yog'yapti. Ana yomg'ir ham tindi, onasini emsam. Tak. Огородda bir ikkita ishlarni qilishimiz kerak, onasini emsin. Bugun короче merra ham oldiga o'tishimiz kerak. Nimadir ish buyurdi menga. Tak. Xo'p. Tak, olib chiqamiz bularni. Hosilam uncha yaxshi emas, nimagadir bilmadim. Oy oxiriga kelib hosilam ancha yomon bo'lib qolgan. Menimcha bir 20 ta 30 ta chiqsa kerak. Chunki oldin bu yerdan bir stak qolgan. Ya'ni 50 tami, 55 tami yoki 60 tami shunaqa sabzilar qolgan. Hozir kamayib ketgan, 20 ta 30 ta qolyapti. Da mana nechta qoldi? 20 ta qolibdi, papparosa mana. Ko'rdinglarmi obunachilar? Mayli. Nicho nima deymiz obunachilar? Endi buni qo'yib chiqamiz. Tak. Mayli. Toshmat aka, yaxshimisiz? Renzo, nima gaplar, zo'rmisan? Da, yaxshi, rahmat. Bo'pti, o'zingizchi? Mayli, menda ham yaxshi. Qayoqqa ketyapsan? Shu mer oldiga ketyapman. Tak. Bu qishloqqa ham o'tirib sotuvchi qishloqqa. Da, keyin kola olishim kerak. Kola. Qilib qoldimmi? Bag bo'lib qoldi shekilli. Mayli. Tak, men bu yer telefon o'rnatishibdi. Men baribir ko'rmagandirman yoki mershi degan. Tak, assalomu alaykum janob, men yaxshimisiz? Renzo, keldingmi? Da, keldim. Nima xizmat? Короче, bugun bizning qishlog'imizga yangi qiz keladi. Yashash uchun. Qanaqa qiz? Yangi qiz topib kerak. Qanaqa qiz u? Ismi nima? Короче, ismi Aliya. Aliya. Qayerda eshitganman deb. Da, animeda ko'rgansan. Animeda bo'lsa, da, animeda ismi bor, Aliya. Oqmi? Qayerdan bilasan sen? Uncha bo'lsa anime sifat ekan. Mayli, men borib ko'ray. Qayerda u? Mashina keladi, hozir kutib tur, eshikni oldida. Okey, davay. Tak, xo'p. Qani. Menimcha kiyotdi bu menimcha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aliya sizmi? Da, mama. Mana mer keldi, mana Aliya deganingiz shumi? Da, shu Renzo. Tak, buni qayerga joylashtiramiz, mer? Короче, shu qishloqning oxirida bitta uy bor, bo'sh. O'shanga joylashtiramiz. Mebeli ham bor. Mebeli ham bormi? Siz nima deysiz, Aliya? Mayli, menga bo'lsa bo'ldi, bo'sh bo'lsa agar hech kim yashamayotgan bo'lsa. Hech kim yashamayapti, Aliya lekin. Mayli, unda olib borasizmi siz? Da, men olib boraman. Men Aliyani ko'rsatib kelay. Okey, davay. Tak, yuring. Mana shu yoqqa yuring, hozir eshik yoping. Kemoshchimi? Da, yonma, yuravering. Qaysi uy? Mana shu uy. Kiravering. Menga yoqqan uy. Вообще zo'r ekan. Da, yoqqan bo'lsa xursandman. Mana bu yerda nima bor? Bu xona bu ham, mana bu yerni yopishtirib qo'yganlar. Mayli, buni olib qo'yamiz. Lekin zo'r ekan, Renzo. Da, meni ismim Renzo. Qayerdan bildingiz? Shu men aytib qoldi. Mer aytgan bo'lsa mayli. Eshik ochilib qoldi-ku buni. Adashmasam, siz ismingiz Aliya, to'g'rimi?
Da, Aliyaman ismim. Ha, mayli, yaxshi kelishib ketamiz degan umiddaman. Da, siz bilan mayli. Tak, mayli, mana shu yoqqa qayergadir joylashtirishim kerak buni onasini emsin. Ha, mayli joylashtirib qo'ying. Mana buni ichiga qo'yib bo'lsa. Qaysini ichiga? Mana bu oldimdagi shkafni. Ha, okey, davay, mana qo'yib qo'ydim. Mayli, unda men ketdim. Yana nimadir kerak bo'lsa, yordam kerak bo'lsa, bemalol aytaverasiz. Men shu yoqdagi uyda bo'laman. Ha, mayli bo'pti, Rezo. Ha, mayli. Eshiklar ochib qolibdi-yu buni. Tak, eshiklar ochib qolibdi. Ya, mayli. Tak, lekin menga yoqdi qiz. Yaxshi ekan. Nima desam bo'ladi? Yaxshi qiz ekan. Bu nima? Maylicha, merga aytaylik. Tak. Mer. Nima deysan, Rezo? Korоче, joylashtirib qo'ydim. Nima deysiz endi? Ha, yaxshi, rahmat, zo'r ish qilibsan. Tak, unda men ham bora qolay. Ha, mayli, bora qol, yomg'ir yog'ardi o'zi. Ha, mayli, davay. Tak. Hop, eshikdan chiqish ham problema bo'lib qoldi. Yomg'ir qaranglar buni. Ha, mayli, necha tak. Lekin Ali yaxshi qiz ekan, a? Nima deysan, gaplashaversammikan, a? Bo'ydoqman mana. Undan so'ramabman, hali ana o'mikan, yigit yo'qmikan uni. Ha, mayli. Ertaga so'rarman, mayli. Necha hozir men kompyuterda ishlashim kerak. O'tirishim kerak. Tak. Okey. Rezo. Tushunmadim, kim chaqiryapti meni? Rezo, men Aliyaman. Aliya kelibdilar, to'xtanglar. Tak. O, qalaysiz, Aliya, yaxshimisiz? Da, yaxshi, rahmat, o'zingizchi, men sizga ovqat olib keldim. O, rahmat, kakras qornim ochayotgan dedi. Mayli, men bora qolay. Ha, bo'pti. Bir narsani so'rash ishimdan chiqibdi-yu. Qo'liga tushdingmi, o'zim boqqan nima qolsa menda? Yaraman, jin ursin, sanlarni kuzatib turdim-a. Mer unaqa qayerga bormay onasini emsin. Ha, mayli, to'y qilamiz, aytib qo'yaylik ertaga. Hali tanishganim yo'q. Tanishasan, короче, mayli, bo'pti, men to'yga chaqirasan. Bo'pti, Mer onasini emsin, nima bo'pti? Men Aliyadan yigit yo'qmi deb so'ramabman. Ertaga so'rayman. Hozirmi? Ha, mayli, ertaga so'rayman. Nuda. Mayli, obunachilar, let's go. Emotsiyasini qaranglar. Kecham tushib qoldi, hozir uxlayman men. Bir ovqat yeb qo'ychi. Yerga qo'shib ol, buni onasini yerdan olish kerak buni. Tak, okey. Ha, mayli, hozircha chips yeb o'tiraman. Men bu yer kompyuterda o'ynab, chips yeb o'tiraman. Kola zo'r ketadi-yu. Kecham shu qopman. Ozgina o'ynab turaman. Mazza. Mayli, biroz uxlayman endi. Ertagacha uxlasam yaxshi bo'lib ketdi. Bola obunachilar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolaman. Chunki men tezroq 1000 ta obunachini to'plashim kerak. Hammaga rahmat. Keyingi qism ertaga chiqadi.